Assalomu alaykum, xayrli kech hammaga. Gulimni qaranglar chiroyliligini. Gul bekor ko'rsatmadim, chunki gul tedalarimiz mana hammasi katta объём da yetib keldi. Barglilarimizdan hamma razmerda, katta, kichik hamma razmerda. 20 litrli, 30 litrlilarimiz barglining 8, 14 hamma razmerida keldi va tillani oq katta razmerdagilari qoradan bunaqa mittivoychamizdan ham kelgan, judayam yaxshi sotuvi, ko'z tegmasin. Лоток larimiz opinka, лоток so'rayotganlar uchun лоток ka ham mana olib keldik. Kimga qaysidan qancha kerakligini bemalol telefon qilishinglar mumkin, yaqinroqqa o'zimiz yetkazib beramiz, uzoqroqlarnikini chiqarib yuboramiz.